Yeni funksiyonun ekstremumlarına dair quyidagi misallarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, mana bu funksiyani qaraylik. Funksiyaning ekstremum nuqtalaridagi qiymatlari yig'indisini toping. Bu boshqacha qilib aytganda, funksiyaning ekstremumlari ekstremum qiymatlari yig'indisini toping. Buning uchun biz funksiya differensiallanuvchi, ya'ni xoslasini ola olamiz. Birinchi navbatda uni xoslasini olamiz. Y' teng xoslasi, demak x kub minus x kubni xoslasi 3x kvadrat bir taqsim to'rtni xoslasi 0 ga teng. Bu xoslani oldik. Endi funksiyaning ekstrem nuqtalarini topish uchun bu ifodani xoslani 0 ga tenglab yechamiz. Qavsdan tashqariga x kvadratni chiqaraylik. Bu holda qavs ichida x minus 3 qoladi. Bu teng 0. Bu tenglamadan biz x teng 0 va x teng 3 ekanini topamiz. X kvadratni 0 ga tenglasak x teng 0, x minus 3 ni 0 ga tenglasak x teng 3 kelib chiqadi. Endi mana bu ifodani ishorasini aniqlaymiz, ya'ni xoslasini ishorasini aniqlaymiz. Qayerda musbat bo'ladi, qayerda manfiy bo'ladi. Sonlar o'qida 0 va 3 ni belgilaymiz. 0, 3 nuqta. 3 ta oraliqni hosil qildik. Endi mana bu oraliqni ishorasini hisoblaymiz. 3 dan katta ixtiyoriy son olamiz. Masalan 5. X o'rniga 5 ni olib qo'yaylik. Bunga yoki bunga ahamiyati yo'q. 5 ning kvadrati musbat, 5 minus 3 musbat, musbat ko'paytirib musbat, musbat bo'ladi. 0 3 oralig'ida masalan 1 ni olaylik. 1 ning kvadrati musbat, 1 minus 3 manfiy, musbat ko'paytirib manfiy, manfiy bo'ladi. Bu oralig'dan minus 1 ni olaylik. Musbat, manfiy, bu oralig'da manfiy ekan. Demak, xoslarning ishoralarini aniqladik. Ya'ni biz bu yerda f'x ning ishoralarini aniqladik. Endi f(x) uchun biz quyidagilarni aytishimiz mumkin. Bu yerda funksiya kamayuvchi, minus bo'lganligi uchun xosla manfiy, demak kamayuvchi, xosla musbat, demak funksiya o'suvchi. Ammo 0 nuqtaning ikkala tomonida, mana 0 nuqta va 3 nuqta bu statsionar nuqtalar. Ikkala tomonda bir xil ishora. Bir xil ishora bo'lsa, u minimum ham bo'lmaydi, bu maksimum ham bo'lmaydi. Ikkalasi ham emas, demak 0 nuqta ekstrem nuqta emas. Bizga ekstrem nuqtalarni topishimiz kerak. 3 nuqta ikkinchisini ko'ramiz. Kamayuvchi, o'suvchi, manfiy musbat, kamayuvchi, o'suvchi. Tutashtirsak, demak chuqurlik hosil bo'lyapti. Bu funksiyaning minimum nuqtasi bo'ladi. Shunday qilib berilgan funksiya 3 nuqtada o'zini minimumga erishar ekan. Demak 3 x teng 3 funksiyaning ekstremum nuqtasi ekan. Yana funksiyaning qiymatini hisoblaymiz. Bu nuqtada aniqroq, ya'ni aniqroq bu minimum nuqtasi. Funksiyaning qiymati x ning o'rniga 3 qo'ysak, 3 ning 4-chi darajasi taqsim 4 minus 3 ning kubi minus 1 taqsim 4. Bu ham teng 81 kelib, ikkalasida ham 4 bor ekan mahrajda, bitta mahrajga keltirib yozamiz. 4 minus 27. Va bu surati 80. 80 ni 4 ga bo'lsak 20. 20 minus 27 bu minus 7 ga teng. Demak faqat bitta ekstrem nuqtasi bor ekan, demak ekstrem qiymatlarini yig'indisini toping deyilgan, javob minus 7 ni o'zi bo'ladi. Yana ikkinchi misolga o'tamiz. Mana funksiya grafigi 2 0 nuqtada absissa o'qiga urinib o'tadi. A minus B ni toping. Xo'p, urinib o'tadi x o'qiga. Demak, qanday tarzda uni urinib o'tadi, biz bilmaymiz. Quyidan kelib urinadimi yoki yuqoridanmi, hozircha bizga noma'lum. Grafikni ko'rinishini ham biz aniq bilmaymiz. Lekin grafik, funksiyaning grafigi x o'qiga 2 0 nuqtada, ya'ni x 2 ga teng bo'lgan nuqtada urinib o'tyapti. A va B larni toping. Mana bu A va B larni topishimiz kerak. A va B larni topamiz, so'ng A minus B ni topamiz. Va bu urinib o'tdi degani nima degani? Qanday foydalansak bo'ladi mana shu shartdan? Urinib o'tdi degani, demak mana bu
2 0 nokta. X ni o'rniga 2 qo'ysak, bu funksiyaning qiymati 0 ga teng bo'ladi birinchidan. Demak, f2 teng 0 bo'ladi. İkinciden, demek bana bu x oku funksiyonun grafiği urunma bo'layapti. Bu degani hosildan 0 ga teng ekan mana shu nuqtada. Demak f'2 hosilasi ham 0 ga teng ekan. Mana bu yerdan biz ikkita tenglama hosil qilamiz. Endi bu tenglamalarni yozamiz mana bu funksiyaning ko'rinishidan foydalanib. X ni o'rniga 2 qo'yaylik. Bu holda 4 4 ga ko'paytirib 27 28 plus 2a ham ko'paytirib 2 2a plus b taqsim x ning o'rniga 2 qo'yyapmiz. 2 teng 0. Shunday qilib biz bitta tenglamani hosil qildik. Endi ikkinchi tenglama kerak. Buning uchun funksiyaning hosilasini olamiz. Endi bo'linmani hosilasi sifatida hisoblaymiz. f'x teng suratini hosilasi ko'paytiruv mahraji 14x qo'shuv a suratini hosilasini oldik, ko'paytiruv mahraji minus mahrajini hosilasi 1 ko'paytiruv surati plus ax plus b buni mahrajining kvadrati 2 ning kvadrati mahrajining kvadrati x ning kvadrati buni hosilasini oldik. Xo'p, soddalashtirib qo'yaylik. Qavslarni ochsak, bu yerda ax minus ax. Demak, bular bir-birini yo'qotadi. Buning qolganlarini yozamiz. Demak, 14 x kvadrat minus 7 x kvadrat minus b taqsim x kvadrat. Bu ham teng 14 x kvadratdan 7 x kvadrat minus b taqsim x kvadrat. Bu hosilani oldik. Endi mana bu tenglikni yozamiz. X ning o'rniga 2 qo'ysak, u 0 ga teng bo'lishi kerak. X ning o'rniga 2 qo'yadik. 2 ning kvadrati 4 ko'paytirib 7 28 minus b taqsim 2 ning kvadrati 4 teng 0 ga. Shunday qilib mana bunday tenglamalar sistemasini hosil qildik. İkita noma'lum, a va b noma'lum, ikkita tenglama. İkinci tenglamadan biz b ni osongina topishimiz mumkin. B teng 28. Birinchi tenglamadagi b ni o'rniga 28 ni olib borib qo'yib, biz undan bu tenglikdan a ni topishimiz mumkin. Xo'p, 2 ga ko'paytirib boramiz, suratini o'zini yozamiz. 28 qo'shuv 2a plus yana b ni o'rniga 28 yozsak, mana bunda tenglamani hosil qilamiz. 28 ga 28 ni qo'shsak 56, o'ng tomonga o'tkazamiz. 2a teng minus 56. Bundan a ni topamiz. Minus 28. Hop, a va b'larni topdik. A, b yuqorida topildi. Endi a minus b ni topamiz. A minus b. Har safar topilgandan keyin oxirida yana masalani o'qish bilan tugataylar. Chunki nimani topish kerakligi shunda ma'lum bo'ladi. A minus b ni toping. Demak, a minus b ni topamiz. A 20, minus 28. B 28. Demak minus 56. Shunday qilib minus 56 ni hosil qildik. Javob minus 56.